Byudjetni sarpa nabor obzor qilamiz hozir sizlar bilan ochib. Bunaqa narxlar faqat Kokos'da. Rangini qaranglar, необычныйligini. Birga sizlar bilan распаковка qilamiz ochib. Menga birinchi bo'lib rangi yoqdi idishini, вообще необычный. Sarpalarga olsanglar, ichida hamma narsasi bor. Birinchi bo'lib paletkalari shunaqa необычный stilda, необычный ranglar chiqadi. 4 xil eng kerakli bo'lgan ходовой kistlari bor. O'zini shunaqa kichkina oynasi ham chiqadi. Birinchi tortmasini ochib ko'ramiz sizlar bilan. Bu yoqda dekorativni kosmetikada. Bu naborimizdan ichida shunaqa o'zini qo'shovlari ham chiqadi. Eng trenddagi qo'shovlardan bittasi. Shunaqa kukunli pudralari ham chiqadi. Qaranglar rangi. Pishi chiroyli. Pomadasi ham chiqadi. Qaranglar. Qip-qizil pomada. Eringlarga surib bersanglar bormi, voy dod devoradilar. Mana tushlari. Qaranglar, shotqalari ham вообще o'rtacha, qalin ham, yupqa ham emas. Agar sizlarga qo'shon kamlik qilsa, xohlasanglar, shunaqa chiroyli och rangda konsilerlar ham chiqadi. Strelka chizishni yaxshi ko'radiganlar uchun shunaqa uchlar ingichka bo'lgan podvodkasi ham bor. Qoshga qalam chiqadi. Mana uchini ochib o'tirmaysizlar, shuni chiqarsanglar, jigarrang rangda tariydigan shunaqa shotkalari ham chiqadi keyingi tarafida. Oxirgi tortmasda shunaqa uходовый kosmetikalari bo'ladi. Hozir sizlarga полный obzor qilib beraman nimalar borligini. Bu yoqda bazasi bo'ladi, penkalari bo'ladi, lab namlantiruvchi shunaqa gellari bor, o'zini kremi bor. Undan tashqari bir haftada bir marta suriladigan bu yoqda maskasi bo'ladi. Faqat bir haftada bir marta surasizlar, yuzingiz uchun rosa zo'r bo'ladi. Oxirgisi bo'lsa qo'l uchun krem. Xullas, sarpa nabor deganim hamma narsasi ichida bo'lgani uchun sarpa nabor deyapman. Xo'p, bu naborimiz sizlarga yoqdi. Ana endi kommentariyada sarpa nabor deb yozarsizlar, narxini sizlarga direktdan yuboramiz.